Surxondaryo viloyatining bir nechta tumanlaridagi oziq-ovqat do'konlariga o'g'irlikka kirib, pullarni o'margan yigitlarning sevinch uzoqqa cho'zilmadi. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan mazkur holatga tezlik bilan oydinlik kiritilib, jinoyatni sodir etganlar qo'lga olindi. Ularning biri universitet talabasi, yana biri esa maktab o'quvchisi bo'lib chiqdi. Holat haqida batafsil muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva hikoya qiladi. Kamera tasvirlariga muhrlangandek shu yilning 28 noyabrdan 29 noyabrga o'tar kechasi taxminan soat 2lar chamasida Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanidagi ushbu oziq-ovqat do'koniga o'g'irlikka kirgan fuqaro indamay kirib, kassadagi 1,5 million so'mga yaqin bo'lgan pullarni hamda do'kondagi bir nechta yaxna ichimliklarni oladi hamda hech nima bo'lmagandek juftakni rostlaydi. Qaytim qaytaraman deb kassani qarasam, pul yo'q. Kamerani qaytarib tekshirib ko'rsam, o'g'ri tushgan ekan. Ichki ishlarga xabar qildim. İçki işler gelip tekşerip kameralarda hamma yoğunu. Üçlerdi bu ballardı. Ushbu oziq-ovqat do'kondan o'g'irlikdan çıkan yigitlerinin navbatdagi manzili uzoqqa cho'zilmasdan mahallaning boshidagi ushbu oziq-ovqat do'koni bo'ldi. Ularning biri o'g'irlikka tushgan bo'lsa, ikkinchisi o'z avtomashinasida sherigini kutib turgandi. Ertalab kelganimda o'g'irlik bo'lganini sezganim yo'q. Chunki eshik har doimgidek yopilib ketgan. Shu keyin kassaga qaraganda pullar yo'q ekan. Ichki ishlarga xabar qildik. Tezlik bilan o'g'rini topib berishdi. Viloyatning Denov tumanida 3ta, Sho'rchi tumanida 2ta, Angor va Muzrabot tumanlarida 1tadan do'konlarga o'g'irlikka tushgan fuqarolar o'zlarining bu harakatlarini tunda yuziga niqob taqqan holda sodir etishgandi. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida ushbu o'g'irlik jinoyatlarini sodir etganlar 1998 yilda Denov tumanida tug'ilgan hamda 2005 yilda Termiz shahrida tug'ilgan fuqarolar ishtirokida sodir etilganligi ularning biri universitet talabasi va yana biri voyaga yetmagan fuqaro ekanligi ma'lum bo'ldi. Ko'plab do'konlardan 1,5 million, 2 million 500 ming so'm, 1700 AQSh dollari, 10 million so'm hamda 22 million so'm pullar, shuningdek, mahsulotlarni o'g'irlagan universitet talabasi va maktab o'quvchisining sevinchi uzoqqa cho'zilmadi. Gumonlanuvchilar ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan Termiz shahrida qo'lga olinib, hozirda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.